Bular bilan gaplar. Man bular. O, turdi bulvar tagida. Kechqurun nima qolgan bola hormang. Ye. Ya, solaringiz yaxshimi? Charchamasmi? Ha, nima gap, звезда? Nima yozdilar o'zi? Chipsmi? Yigitga hisob beraman, aka. Ha, yo, sizlarniki yaxshida. Nima xizmat? Aylanib ko'ruvdim mana, рифленый mi, nima bu? Лес mi bu? Ne? Keling, bu yoqqa gaplashib olamiz. Cho'tdan o'zi. Tinch, nima qilish kerak? Kimlar cho't boshqacha Yo'q, qo'ying, ekanmi? o'tgan safar urmadim. Urib yuboraman hozir. Qo'ying. Mana buni Asabiylashtirmay qo'ying. men sansirab tashlayapsiz-u. Jonim, qo'ying. Nima u? Nima u? Qo'lingizni tushiring. Uraman, qaytib turmaysiz hozir. Qo'lingizni tushiring. Ne 50 kilo вес ingiz bilan jala nota putit qilyapsiz-u. Emasmi, qo'lingiz tushiring. Ha, sizga gap berilmadi. Man bular bilan man gapirishim. Man bular bilan gaplar. Man bular. O, Shotkiyu to'g'ri, Akbar aka, xudo xohlasa xafagarchilik yo'q umuman. Yo, kiyim do'kon qanaqa ketyapti? Ya, Allohga shukr, zo'r ketyapti kiyim do'kon. Qani odamlarga nima yengilligimiz bor endi bitta Yengilliklar Instagramga kiramizda, mana O'zbekiston o'zim bilasiz, to'g'rimi? Полный kiyim do'kon. Sotasizlar. Bitta, короче, Ссылка O'zbekiston. o'tishadi deb yurdi. Lekin yangi narsalar kelganini ko'rdim. Mana bu narsa yoqdi lekin menga. Mana shundan Dodam, ha? bitta olaman. Короче, полудурка 299 mingdan sotyapman. Xudo xohlasa, Qichig'i, mana bu rangi zo'r ekan, mana yoqdi. Темный синий mi? Ha, qichig'i. Ha, сразу chiqazib beramiz полудурка larni. Bola, omadinglarni bersin. Xafagarchilik yo'q, Akbar aka, xudo xohlasa.